Diqqat, shoshilinch xabar. -10 darajagacha havo harorati sovuq bo'lishi kutilmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, bugun kunduzi ba'zi joylarga yomg'ir, shimolda esa qor yog'adi. Qashqadaryo, Surxondaryo va Farg'ona vodiysida yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Shamol tezligi ham 15-20 metr sekundgacha. Ayrim joylarda chang to'zon bilan kuzatiladi. Havo harorati 8-13 daraja. Shimolda esa 5-10 daraja sovuq bo'ladi. Toshkent va Namangan viloyatlarining tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi ham e'lon qilingan. Ushbu hududlarda harorat kunduzi 8 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.